Assalomu alaykum, azizlarim, sog' salomatmisiz? Mana bahor darakchisi ismaloq ham keldi. Bu ismaloq limonarilardan emas, dashtdan terib keltirilgan. Bu foydasi katta, vitaminga boy o'simlik, o'zlaringizga ma'lum. Давление lar tushgan kishilarga normallashtiradi. Bahorgi taom, qisqasi, har xil vitamin bundan mujassam. Hammangiz shundan yeb ko'ringizlar. Mana bahor darakchisini mana bu Antina qizlar topib keldi. Ismaloq sotyapti, dashtning ismalog'ini deb, mana shulardan sotib olib qilib beryapmiz. Antinachilar, qayerdan topdinglar ismalog'ni? Ko'chadan, ha? Ha. Ha, yaxshi. Yoqimli ishtaha hammangizga. Biz buni quruq qilmoqchimiz, qovurmoqchi emasmiz. Quruq qilib, sariyog' surtib bermoqchimiz bolajonlarga. Hammaga yoqimli ishtaha, chunki qovurilgani judayam foydali emas. Mana shunday quruq qilib, undan keyin sariyog' surtib bersangiz, foydadan xoli emas. Xayr, azizlarim, hammaga yoqimli ishtaha.